17-19 oktyabr kunlari Super Liganing 22 turi o'tkazildi. Natijalar bilan saytimiz orqali xabar berib bordik. Ushbu turda bir qator qiziqarli o'yinlar, o'ziga xos qarama-qarshiliklar kuzatildi. Turnir jadvalida peshqadamlik qilayotgan Nasaf Navoiyda qiyin o'yin o'tkazdi. Qarshiliklar uchrashuvga qo'shib berilgan vaqtda gol urib, muhim g'alabaga erishdi. Navbahor Farg'onaga safar uyushtirdi. Maysasi yangilangan Istiqlol arenasidagi ilk bellashuvda Neftchi azaliy raqibiga imkoniyatni boy berdi. Paxtakor Toshkent Qo'qon 1912 ni qiyinchiliksiz yengdi. Qo'qonliklarning uzoq masofadan 2 zarbasi golga aylanganini inobatga olmasa, Sherlar to'la ustunlikka erishdi. Cheran 4 ta gol urdi. Sog'diyona kutilmaganda Surxonga imkoniyatni boy berdi. Termizliklarda Hamidjon Akitamov ish boshlagani ancha avval sezilgandi. Shuning uchun Surxon hatto Jizzaxda ham g'alabaga erishdi. Dinamoga Samarqandda o'zbek futbolining 110 yilligi nishonlangani ham yordam bera olmadi. Vadim Abramov jamoasi o'z uyida mag'lubiyatga uchradi. Boshkovich boshchiligidagi Bunyodkor Qosim shogirdlariga yengildi. Lokomotiv var bor, lekin aslida yo'qdek bo'lgan bahsda imkoniyatni boy berdi. Natijada Server Jeparov lavozimidan ozod etildi. Endi esa ushbu turda kiritilgan eng chiroyli gollarni tomosha qiling. Thank you.